Konstantin Films va Times Films namoyish etadi. Konstantin film mahsuloti. NBM Entertainment va White Horse Pictures ishtirokida. Hayvonlar ittifoqi. Junior. Ha, oyijon. Pakoni ko'rdingmi? Suv olgani ketdi. Hoy, to'xtanglar. Meni kutib turinglar. Yigitlar, yetib olay. To'xtanglar. Hoy. Qo'rqib ketdingmi? Tan ol. Qani gapir. Haligacha qo'rquvdan tuklarim yotmadi. Xo'sh, bu yerga o'zi nimaga keldim? Ha, esladim. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Ana. Ha. Xo'sh. Ehtiyot bo'l. Oy. Qalaysan, Jizel? Ahmoq. Otganimni ko'rdingmi? Ha, faqat bu nima edi? Genalarni tezagi edi, toshdek qattiq. Juda ham zo'r. Voilà. Xo'sh. Ko'rinishim qalay? Gapirishga tilim ojiz. Dahshat. Qizaloq, bu haqiqiy fashion. Professional de foi. Shundaymi? Nomi shunday. Senga bo'lsa, Jizel, bo'yin depilyatsiyasini taklif qilaman. Kerak emas, rahmat. Eng muhimi diqqatni bir yerga jamlash kerak. Albatta. Shamolni yo'nalishini ham. Tabiiy hol. Qani, bo'l, bo'la qol. Bo'l, bo'l. Uf, uf. Uy. Billi. Salom menim, baliqcham. Nima qilyapsan? Salom, Bonnie. Har galgidek jozibadorsan. Biz Suqrot bilan gaplashyapmiz. Mushohada qilyapmiz. Sayr qilyapmiz. Yana tezak orqali golf o'ynayapmiz. Ha, hozirgina aytmoqchi edim. Buni ham qilyapmiz. Nima? Kimlarnidir tezagini chuqurga tushiryapsanmi? Yog'och bilan. Yog'och bilan degin? Klyushka bilan. Qiziq. Buni kim o'ylab topdi? Men. Bu meni g'oyam. Bunga shak shubham yo'q. Azizim, nega ketganing yodingdami? Nimaga ketayotgandim, qiziq? Nimaga? Suqrot, esingda yo'qmi? Suv olishga ketayotganding. Ha, esim qursin. Oy, Billi. Namuncha boqib yig'amsan. Lekin seni shundayligingcha yaxshi ko'raman. Juda ham. Men ham. Bilasizlarmi, sho'rimiz qurib qoldi. Qani, topaychi. Sochingni yomon qirqib qo'yishibdimi? Xavotir olma, to'ygacha o'sib ketadi. Bo'ldi, bo'ldi, kulmayman. Buni hech kulgili joyi yo'q. Qiyalikdan oqib keladigan suvimiz o'zidan o'zi yo'qolib qoldi. Eh, hozir nog'ora chalaman. Yomg'ir yog'ib ketadi.
Mashhur siyosatchilar va eng yaxshi ekologlar bu yerga 168-chi ekokonferensiyaga yig'ildilar. Mas'ul xodimlar bu yerga global isish oqibatlaridan ko'rilgan zarar muhokamasini qilish uchun jamlanganlar. Va nihoyat. Peter Cook to'g'ridan-to'g'ri efirda. Tuli, Grenlandiya, Arktika qoq markazidan reportaj. Bu ertak namo kuni edi, Nimfred. Uinston, yodimda bo'lsa, sen buni 714 yildan buyon qaytarasan. Yodingdami? Albatta, ha. Axir oltin to'yimiz-ku. Men uchun har bir kunimiz juda qadrli. Oy, kim? Haligi biz sayyozlikdamiz. Sayyoz degin. Qo'rqma, turumda hali bor. Azizam, falokat. Sen bilan boshqa orolni qidirishimizga to'g'ri keladi. Dahshat. Jin ursa. Do'stim, senga aytsam, bizning ishimizda eng muhimi tezroq juftakni rostlash. Sakrog'ich, seni sog'lig'ing uchun ichaman. Sog'lig'ing uchun.
Bilasanmi, Smiley, bu yerlar negadir iflos bo'lib ketdi. Balki okean ortiga ketarmiz, sayohatga borardik. Mazza qilib dam olarmidik, a? Kursant bo'lsang-chi, asl sharobda dutlanasan. Qonxor yaramas. Olam qonxorlarga. Qanday sharmandalik, sarimsoq piyozini unutibman. Hech qayerga ketib qolma, men tezda qaytaman. Ollala. Ya olam, ya azadlik, yaşasın Fransa! Aman olaylar. Tovuk. Kemamizga xush kelibsan. Meni ismim Nimfred. Men esa Winstonman. Men esa Tobiman. Charles. Men ham tanishganimdan xursandman. Juda ham ta'sirlandim. Pardon. Siz kim bo'lasiz? U meni vatandoshim Smiley bo'ladi. Uyimiz biroz isib ketdi. Shunga sayohatga chiqib, dengiz osha sayr qilgimiz keldi. Oldiniga Smiley bilan ikkimizlik kel, sushi suzib keldi. Sushi? Bu menman. Qiziq. Xo'shlasam davom eting. Xo'sh. Bir oydan so'ng dengizda toshbaqalarga duch keldik. Shunda reja o'ylab topdik. Rejami? Yaxshi, qanday reja? Yozda orolimizga sayyoh qushlar uchib kelishardi. Ular bizlarga jannat makon joylar haqida gapirib berishardi. Odamlardan xoli bo'lgan joyni. Juda zo'r reja ekan. Meni uchratganingiz yaxshi bo'ldi. Omadingiz bor ekan, men sizlarga yo'l boshchi bo'laman. Dengiz meni maftun etdi. Shundan beri sayr qilaman. Mening hayotim bamisli dengiz. Mana bu hayot. Suv zaxiramiz tugab boryapti. Buloqlar qurib qoldi. Rostdan ham nimagadir tomog'im qurib ketdi. Suvsiz yashab bo'lmaydi. Usiz holimiz xarob bo'ladi. Men og'ir tushkunlik holatidaman. Asabiyman. Bo'ldi, gapirmayman. Xo'sh, Orakuldan so'rashimiz kerak. Orakuldan so'rashimiz kerak. Yaxshi fikr. Dono Orakul, biz faqirlarga qiyin va mas'uliyatli damda yordam ber. Aytchi, suv qachon qaytadi? Sizlar menga murojaat qilib to'g'ri qilibsizlar. Chunki mengina yordam bera olaman. Ha, jinursan, bu tonga oxirgi bananlarimiz yeb qo'ydi-ku. Bananlar suv qachon xohlasa shunda keladi. Suv keladimi? Bir so'z bilan aytganda, daraxtni qancha banan bilan boqma, baribir kam tuyulaveradi. Bu tonga bo'lmag'ir gaplarni gapiryapti. Bili, sen Orakulni haqorat qilyapsan. Ya, suv kelmayotgan bo'lsa, uni qidirish kerak. Vaqt ketkazib, qurigan o'tin bilan gaplashmasdan. Nima? Sen hali meni qurigan o'tin deb nomladingmi? O'ta ketgan bezorlik yaramas. Sen Orakulni xafa qilding. Boshqa biz bilan gaplashmaydi. O'ylab gapirish kerak, ahmoq. Men otam ahmoq emas. Do'stlarim, har birimiz ayanchli ahvolda o'z uyimizdan, do'stlarimizdan, yaqinlarimizdan ayrildik.
Katta musibat bizlarni ulardan ayro qildi. Yetar bo'ldi biz. Bunga chek qo'yamiz. Balavonlarim, odam oyoq yetmagan jannat makon o'lkani topamiz, ishoninglar. Bu haqda esa o'ylab ko'raman. Quloqlar qizarib ketdi. Ehtiyot bo'linglar. Nima baloga gording? Jangchilar, biz yetti dengizlar osha zanglagan vannada suzib keldik. Bo'ronlar davomida qoldik va sassiq shamollarda. Bilib qo'ying. Va nihoyat manzil yaqin qoldi. Saflaning. Mana bu tog'lar ortida kutilgan jannatga yetamiz. Xursand bo'ling, oxirgi urinish. Sakrash qilsak bo'lgani. Men otam, dunyodagi eng zo'r ota. U bizga buloqdan suv olib keladi. U barcha qo'tas va birshoqliklarni haydab yuboradi. Bunga oz qoldi. Hali ko'rasizlar. Ha, juda orzular katta-ku. Seni otang bir joyga qimmat. Undan keyin nima demoqchisan? Hammaning juni rangi och rangda bo'lsa, uniki to'q. Chunki meni otam yagona. Demak, suv keltirish bundan osoni bor ekanmi? Qotoslarni urish, bir shoxlarni tepish kerak, yillarni go'zallik olamiga kiritmaslik kerak. Billy, balkim oldin ular suvga to'yinib keyin ketganlarini poylasak yaxshi bo'lardi. Undan keyin olarsan. Riziyal, xavotirga o'rin yo'q. Bu ahmoqlarga bir qara. Umuman miyalari ishlamaydi. Ahmoqliklardan hattoki chuvalchang ham ahmoq qilib ketgan bo'lardi. Menga ishon. Rostdanmi? China suv ichkisi kelyapti. China birinchi bo'lib ichadi. Yigitlar, olg'a. China, sen birinchi bo'lib ichasan, faqat oxirdan birinchi bo'lib. Sen kim bilan gaplashyapsan? Men bilanmi, bir shoxli echki? Nima, u meni bir shoxli echki dedimi? Yana bir qadam tashlasang, shoxlaringni yulib olaman alvasta. Menga qara, xohlagan paytim ichaman, tushundingmi? Hoy buqa, o'lging kelib qoldimi, a? O'zing o'lasan, uzun burun. Hammaga salom. Ehtiyot bo'ling. Bir savolim bor edi. Bir tonna go'sht og'irmi yoki menmi, a? Nima deding? Yana bir qaytarchi mishqa, a? Mishqa. Turamiz, kulamiz. Endi nima qilamiz? Qaranglar. Qaranglar, katta fil. Sekingina suv olishni boshlaymiz. 1-2 ana shunday. Burun bilan muammolar bormi? Sabzi burun? Sabzi burun. Senga esa hech kim gapirgani yo'q, kalla pocha. Bu, meni otam!
Junior, yashang dada. Tazarini bering dada. Ay. Ko'rdingizmi? Bopladim ularni. Sal qolsa o'lardi. Ular ahmoq ekan. Kalla pochalar, voy! Qana jim turinglar! Bu meni hududim, voy! Billi! Voy! Men ularni haydab yubordim. Hammasi joyida. Lekin suv olib keldim. Oh, Billi! Menga qara! Dadai ham qotozlardan haydab suv olib kelmoqchimidi? Gap yo'q. Men ularga albatta suv olib kelasiz dedim. Junior, bilasanmi? Suv deyarli qolmadi. Hech qisi yo'q. Men biror nima o'ylab topaman. Billi, osmonlarda uchib yurasan. Endi nima qilamiz? Va'da beraman. Bu safar sizlarga pand berib qo'ymayman. Hoy, Junior, otang keldi. Bir shoqlarni o'rgatuvchisi. Hoy. Ay, menga qara o'g'lim. Nima deysiz? Bilasanmi, bor yo'g'i shuni aytmoqchi edimki, onangga va'da berdim. Nuqul va'da berib, uni bajarmaysiz. Yoki nog'orangizni chaling, bo'lmasam tezakli golfingizni o'ynang. Tushunarlimi? Boshqa otam emassiz. Hammasi jonga tegdi. Billi. Nega unday qilding? Meni tinch qo'ying. Do'stim Suqrot, vaqt yetdi. Akavanga taqdiri bizning qo'limizda, ya'ni panjalarimizda. Do'stim, nima balo? Esingni yedingmi? O'ylab ko'r, tabiat bilan bellasha olmaymiz. Uni oldida bir zarramiz xolos. Men zarra emasman, surikatman. Oilamga suv kerak. O'g'lim bo'lsa meni dovdir, ovsar deb o'ylayapti. Birgina yo'lim qoldi endi. Suvni topishim kerak. Men bilan borishing zarur. Ayanchli yakun topadigan chopchakka o'xshaydi. Misol uchun, jasur surikat Billining suvga ketish haqidagi rivoyat. Ha, bu men haqimdagi rivoyat bo'ladi. Ha. Afsus, qahramonimiz bevaqt halok bo'ldi. Uning qalin do'sti Arslon Suqrot esa aqlliroq edi. U uyda qolib, umrining oxirigacha osmonlarga qarab xursinardi. Demak, bir o'zim harakat qilaman. Yaxshilab o'ylab ko'r. Qurigan uzan o'lim darasiga olib boradi. Chinarlimi? O'lim darasi dedingmi? Buni qayerdan bilasan? O'sha yerdan. Men u yerda bo'lganman. Demak, sen o'lim darasida bo'lganman, degin? Ha, juda oldin. Tirtig'imni ko'ryapsanmi? O'lim darasining ichkarisida juda qo'rqinchli maxluq yashaydi. Qoplonmi? Quturgan maxluq burda-burda qilib tashlaydi. Ko'z ochib yumishga ham ulgurmaysan. O'lim darasiga qadam qo'yganlar hayot bilan vidolashadilar. Nima, men bilan bormaysanmi, a? Yo'q, Billi. Kel, Billi, qo'limizdan kelgan ish bilan shug'ullanamiz.
Yana bekorchilikdan uxlash. Billi. Billi. Qayerdasan? Daydilar daralarni, daydib-daydib qaytdilar. Suv topolmay avora bo'lib yana ketdilar. Ha, suv qidirib avora bo'lib yana qaytdilar. Ha, bizga kimlar tashrif buyurdi? Tortim men. Yaqinroq keling. Shohimizga tashrif buyuring. Bizlar ishlamaymiz. Hm. Hm. Buni yeydigan yeri ham yo'q-ku. Suyak bilan etning o'zi-ku. Tanlashga boshqa narsa bormidi? Orzular darasiga xush kelibsan. Men bo'lsam, bu ajal darasi deb o'ylabman. Ajal darasi? Bolakay, bunday bo'lmag'ur gapni kim senga aytdi? Do'stlarim, axir bu o'lim darasimi? Aytinglar. Albatta yo'q. Bo'lmagan gap. Yigitcha, yaxshi yetib ol. Omad senga kerak bo'ladi hali. Hoy, bu yerda kim bor? Hoy. Meni tashlab ketmasligingni bilardim. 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 Qoplan. Hay mushukcha, pesh bu odam. Borib sichqonlarni ovla. Bo'lmasa mo'ylovlaringni yulib olaman. Billi. Qo'lingdan kelmagan ishni gapirma. Nima? O'zga rejamiz bormi? Oyoqlarimizni qo'lga olib qochamiz. Onga, chapga, chapga, onga. Ha. Surikatdan qo'rqinchli hayvon yo'q. Qayiq Afrikada ya. Mo'jizani o'zi. Kenguru, toshbaqalar hammi? Yuruvchi og'iz. Va tovuq. Tovuq dedingmi? Pardon, men zotdor jangchi tovuqman. Kim sizlar? Sizlarni kim yubordi? Ko'zimga qara, javob ber. Ja zo'ravon chiqib oldimi? Ja, jasur ekanmi? Baribir bizchalik emas.
bu men emas. Suqrot, chandig'ing qayerdan paydo bo'lgan? Unda juda yosh va tajribasiz edim. Juda chanqoq va ochko'z edim. Akam bilan men. Nima, akang bormidi? Uni ismi Mambo edi. U bilan doim birga edik. Savanna bo'ylab yurardik. Qotoslarni haydab, antilopalarni tutardik. Shoshma, axir vegetariansan-ku. Yoshlik xatolarimdan biri, juda g'or edim. Nimasini aytay? Mambo bilan men ota-onamni gaplariga kirmay, ajal darrasiga yo'l oldik. U yerga fillar o'limi oldidan keladilar. Shuning uchun u yerga borishni man qilishardi. Biz qo'rquv nimaligini bilmasdik. Qiziquvchanligimiz kuchliroq edi. Mambo. Uni kim o'ldirdi? Qoplonmi? Yo'q, Billi. U qoplon emasdi. Qandaydir noma'lum mavjudot. Uni hech qachon ko'rmagandim. Bu dahshat-ku. Shundan buyon savannadagi barcha hayvonlar tinch va osuda yashashlarini doim orzu qilaman. Shunga o'xshash. O'rtoqlar, yangi kun boshlandi. Pishib qolmasingizdan turinglar. Men sizga ketishingizga to'g'ri keladi. Men ojizman. Yo'q. Men sushi va toshbaqalar bilan qolib, ularni himoya qilaman. Arslon bilan Yumron qoziq suv qidirib kelishadi. Tobi bilan Smiley ular bilan borishadi.
Aynan shu yerda. Yerdagi jannat mehmonxonasida 168-chi konferensiya ishtirokchilari dolzarb masalani muhokamasi uchun yig'iladilar. Ushbu yig'ilishga ruxsatlik bermaydiganlar ham topiladi. Salom, men Mayaman. Ushbu uchrashuvdan nimani ham kutish mumkin? Kattalar bekorchi gaplarni yaxshi ko'rishadi, lekin hech nima qilishmaydi baribir. Lekin baribir konferensiya ishini qizg'in kuzatib boramiz. Xonimlar va janoblar, mehmonxonamizga 168-chi Eko konferensiya ochilishiga xush kelibsizlar. Hozir restoranimizning ochilish marosimini mehmonxonaning tirik tilsimi Totoga topshiriladi. Kutib oling, Toto! Ular suvni toshlar orasiga qamab qo'yishibdi. Buni kim qilishi mumkin? Menimcha juda tez ketyapmiz-da. Billi, menimcha ular seni g'oyangni o'g'irlashibdi. Qayerdan tumdimaloq tezak topishibdi, hayronman. Super, dahshat. Gap yoq. Ha. Besh tashla. Hoy, bezorlar. Toyligini qaranglar. Nima? Qayerdar? G'alati martishkalar ekanmi? Kulgili, lekin yoqimtoy ekanlar. Billi, biroz aylanib kelaman. Bu qumursqalar qani? Og'aylilar, xayr! Yeah.
Yo'q. O'zimni tinchlik vaqtimni bekor ketkazib, seni hayotingni asrab qoldim. Tinchlaning. Men shaxsan o'zim barchasini bartaraf qildim. Boshqa qaytarilmaydi. Qarang, quloqlari qizarib ketdi. Ehtiyot bo'ling. Sal yo'qshulardan ketib qolishar ekanmi? A? E'tiboring uchun mashg'ulotlar zali doimiy mijozlar uchun. Dahshat. Smayli, bu senga. Hey, gentlemanlar, ikki og'iz gap bor. Barga kiringlar. Voilà. Qolingni tort. Bu yangi turmush qurganlar yotog'i. Bo'pti. Men Hunterga ko'z quloq bo'laman. Yaxshisi ko'zga ko'rinmanglar. Ovozingizni chiqarmay, jim o'tiringlar. O'zingni boshqoy. To'xta. Bu safar hech qanday o'q bo'lmasin. Obro'yimizga putur yetadi. Hayvonlarni tiriklayin ushlash kerak. Las Vegasdagi kazinoga yuboramiz. Bu tartibsizlikdan foyda bo'ladi. Bu martishkaga hech ishonmayman. Axir bu yerda hech narsaga tegmaylar deb aytgandim-ku. Kreslo qayerga ketdi? Ochofat, nafsing qursin. Kresloda o'tiriladi, yemaydilar uni. Ozg'in do'stingiz qani? Billi suv saqlanadigan g'orda. Yomg'ir yag'aloq, eski chaqaloq. Endi ekilar chiqarar quloq. Yomg'ir yag'aloq, eski chaqaloq. Endi og'ayni sabr qosam limolim to'ldi. Men bu yerda ter to'kib ishlayman. Noxushliklar menga kerak emas. Sizlarni deb karyeramdan mosuvo bo'lishni xohlamayman. Sizlarga nima kerak o'zi? Bizga suv kerak. Mana senga suv. Ushla. Endi tashqariga chiqinglar, marhamat. Bitta savol. Nega bizga yordam berishga qaror qilding? Nega yashirding? Chunki Hunter sizlarni otib tashlaydi. Tushunarli. Sen ham bizga o'xshagan ekansan-da. Yo'q.
Men Brooklyndagi hayvonot bog'ida tug'ilganman. Sizlar baribir buni tushunmaysiz. Meni qo'polligim uchun kechirasizlar, lekin men sizlardan tubdan farq qilaman. Meni sizlar bilan solishtirib ham bo'lmaydi. Bizlarga suv kerak. Juda ko'p suv kerak. Bo'ldi, tushundim. Unda suv omboriga boramiz. Suv ochamiz, suv chiqishi bilan sizlar ham daf bo'lasizlar. Biz cho'l o'rtasida haqiqiy jannat go'shasini tashkil etdik. Bu yer tabiat bilan butunlay hamohang. Chunki bizni shiorimiz ekologik tozalik. Gullab yashnashimizning siri shunda. Bizni elektr stansiyamiz bir yo'la bir nechta shaharni elektr bilan ta'minlashga qodir. Bu iqtisodga ham foyda. Faqat suv oqimi bo'ylab pastda yashayotgan hayvonlarga emas. Ular suvsizlikdan xalok bo'lishadi. Maya, zudlik bilan xonangga bor. Sen hech nimani tushunmaysan. Hammasi foydani ko'zlabmi? Faqat o'yu fikringiz pulda. Bolalar og'ziga kelgan gapni gapiradilar. Endi esa elektr stansiyani ichidan ko'ramiz. Men hozir zalga kirib, ventilni ochaman. Darhol qaytib kelaman. Sizlar esa joyingizdan qimirlamay turinglar, tushunarlimi? O'zingiz bilgandek, boshqarish markazi eng zamonaviy texnologiya bilan jihozlangan. Hammasi eng oliy toifada, germetik va qulay. Hech kim tasodifan kirib qolmaydi. Hattoki sichqon ham kira olmaydi. Suqrot! Boshim aylanib ketdi. Men hozir! Yo! Voy! Yana shu turbalar mi? Jasur bo'lsang urinib ko'r. Hujumga! Adolatdan emas, yo'q. Mart veteranlarim, yura olasizlarmi? E'tiboring uchun rahmat. Qarib qolgan bo'lsak ham ortda qolib ketmaymiz. Men uchun hamisha go'zal va maftunkorsan. Qo'ysang-chi. Axir 729 yarim yoshdaman. Winston 12 yosh kattaroq. U hali ham juda chiroyli. Mening Nilufar gulim. Xushomad qilmay qo'ya qol.
Sevgi. Toshbaqalarning mart va jasurliklari barchamizga namuna bo'lish kerak. Lekin suvsiz bizni shubhasiz halokat kutyapti. Stansiyaga Suqrotni qutqarish uchun qaytib borish ham halokatli bo'lishi mumkin. Kuchimiz kam. Bizga qo'shimcha kuch kerak. Butun savanani yig'ishimiz darkor. Barakalla, qadirdonim. Dada, sherni nima qilmoqchisiz? Maya, bekorchi gapga vaqtim yo'q. Hoziroq sherni qo'yib yuboring. Buni iloji yo'q. Bunga haqqim ham yo'q. Sher vahshiy hayvon axir. Uni bu yerda sayr qilib yurishiga yo'l qo'ya olmaymiz. Undan tashqari uni Las Vegasdagi bir kazinoga pullab yubordim. Gapga quloq solmay qo'rqilanadigan hududga kirgansiz. Keyin seni do'stlaringni quvib solishdi. Nimayam derdim, omading bor ekan. Smith seni Las Vegasdagi kazinoga sotib yubordi. Las nima? Omad kuldi senga. Shou biznes olamiga kirding. Las Vegasda bo'lishni bir umr orzu qilgandim. Yegim yo'q. Suv ich. Ishtahang ham ochiladi. Oyi, o'zingiz ichdingizmi? Albatta. Siz yolg'on gapirishni bilmaysiz. Junior. Nima, suvga to'ymayapsanmi, eshak nusxa? Nima? O'zingga boshqa ko'lmak top, tushundingmi? Bo'lmasa tazilingni beraman. Seni shoxlaring faqat tozalashimga yaraydi. Endi o'zingdan ko'r. Ikki tonna go'sht, miyalari bo'mbo'sh. Demak, 1, 2, 3, ketdi. Ondan. Oye. Shoshmay tur o'g'lim. Nima boshqa qilarga ish topolmay qoldinglar? Yo'q. Yo'q. Hech bo'lmasa shoxtirishayotganinglarni sababini bilasizlarmi? Albatta, biz haligi sen nima deysan, Biggi? Xabarim yo'q. O'zim ham shunaqa deb o'ylagandim. Endi bu yerdan qoringizni o'chirib boshqa joyda shoxtirishinglar. Tushunarlimi?
Enji'ni topish kerak. Enji akavangada eng kattalardan. Ha, mening generalim. Nimaga endi yo'q? Men uni so'zamonligim bilan mahv etaman. Bu qo'limdan keladi. Voy, turmagimni patalasi chiqib ketdi. Malik yorim sinib ketdi. Nima qilsam ekan? Tushimga tikanli to'siq kiribdi. Hayot tamom. Juzel. Muammoyingni menga gapirma. Juda soz. Men cho'ltoq supurgiga o'xshab qoldim. Senga esa farqi yo'q. Tashvish topsin barham. Eshitdingizmi? Ovozlarni eshityapman. Voy, endi tamomman. Nima? Aqlda ozdimmi? Bonjour. Kaminaning ismi Charl. Charl. Ismingiz jismingizga monand ekan. Rosta jazirama, seni go'zalliging va iboyingni sindira olmabdi. Surbetlikka yo'ymang-ku, lekin men dombog'chalarni yoqtiraman. Buni yumshoqligini, va misli ipaga, ipak. Bo'lmasa uylan unga. Sizlar konferensiya o'tkazishingiz kerak. Konferensiya? Xuddi shunday. Bor ahli mavjudotni shu yerga yig'ishingiz kerak. Hamma bilsin, yo'qolgan suvni sizning qahramoningiz topganini. Nima? Meni qahramonim bormi? Xo'sh, kim ekan u? Uhu! Billi. Kimdir bahaybat karnayni chalishi kerak. Dada? Ikki soatdan so'ng barcha hayvonlar qandaydir majlisga yig'iladilar. Kechga qola ko'rma, tushunarlimi? Mani yo'q, ikki soatmi? Ulguraman, qisqa yo'lni bilaman. Ha, albatta ulguraman. Qaranglar, kim tashrif buyuribdi? Qora sigirlar. Nima? Sabzibrun? Polizing bilan birga keldingmi? Biz muhim masalani muhokama qilish uchun yig'ildik. Sizga ma'lum bo'lsa, bu barcha hayvonlarning birinchi marotaba yig'ilishlari. Muhokama tugamagunicha hayvonlar o'rtasida totuvlik saqlansin. Yaxshi bo'lardi. Surikatlar ovqat emas, yengil gazakku, shunday emasmi? Hech kim hech kimga tegishi mumkin emas. Billi, ma'lum qil. Xullas, men suvni topdim. Zo'rmi? Bu zimrishi nimalar deb ming'irlayapti? Men uni bir tuyog'im bilan mijg'illab qo'yaman. Gap shundaki, suv qoplon darasida juda balandga qulflab qo'yilgan tosh devor ortida. Bu panteraning ishimi? Yo'q. U yerga g'alati noma'lum mavjudotlar uya qurganlar. Ular deyarli yungsiz va yalang'och. Qanday bedodlik? Bu beyaxshob qonxo'rlar o'zlarini odamlar deb atashar ekan. Zimrasha bizni aldayapti. Qachondan surikatlarni safsatasini tinglaydigan bo'lib qoldik? China, ahmoq ho'kiz bo'lma. Bo'ladigan gapni gapir. Rahmat. Bu mom surikat. Barcha to'dalaring qilmagan jasurlikni namoyish etdi. Bu xoraz nimadir deb ming'irlayapti? Sen miyasi yo'q tovoq. Senga gapirish oson. Men qancha azob chekkanimni bilasanmi? Qancha og'alarimdan tovuq fabrikasida judo bo'ldim. Ular har on xavf-xatarda yashaydilar. Kutilmagan paytda sho'rva yoki grillga tushib ovqat bo'lishlari mumkin. Hattoki sharobni toblanishlari ham mumkin. Odamlar, ey xudo, odamlar biz bilan hayvondek muomala qilishadi. Nahotki shuni tushunmasang. Hayvondek?
Axir bu mantiqan to'g'ri? Shuning uchun biz harakat qilishimiz kerak. Suvni ozod qilishimiz zarur. Yanglishayotgan bo'lsam to'g'rilang. Nima biz o'liklar darasidan o'tishimiz kerakmi? Suv har doim qaytib kelardi. Bu safar ham qaytib keladi. Kutib turishimiz kerak. Bu oddiy suv emas. Bu yerning qoni, tirik qoni. Bu yana qanaqa shaptali qoqlar? Bu toshbaqalar odamzodni hammadan ko'ra ko'proq biladilar. Siz o'lagandan ko'ra ko'proq. Xayrli oqshom. Men ismim Winston. Meniki Ninfred. Biz 700 yil oldin tug'ilganmiz. Tinch okeanining o'rtasidagi bir orolda. Hayotimiz mobaynida ko'plab odamlarni ko'rdik. Ular o'ldirib, talonchilik qilishardi. Atrofdagi barcha narsalarni barbod qilishardi. Asrdan asrga o'tib davom etardi. Bunga yo'l qo'ydik. Oxir oqibat barcha narsamizni boy berdik. Endi uyimiz yo'q. U yerda gullar jamiki ranglarda ochiladilar. Hozir esa yo'q. Minglab qushlar sayrog'i bor joyda sukunat hukmron. Tulen va delfinlar suzib yurgan joylarda faqat qon. Galapagos oroli endilikda neftga to'la qora hududga aylangan. Butun dunyo qora va qo'lansa hududga aylanib bormoqda. Birgina sizning vodiy asilligicha saqlanib turibdi. Faqat uni asl holicha saqlab qolish uchun sizlar hech nima qilmayapsizlar. Odamzod o'g'ri. Bir kun kelib barcha narsangizni tortib oladi. Lekin yer sayyorasi odamlarning mulki emas. Odamlar uning bir kichik zarrasi. Olamni odam yaratmagan. Bor yo'qi birgina yaraluvchi. Hammamiz bir havodan nafas olamiz. Yovvoyi junglilar tumani bilan, moviy tog'lar zarrasi bilan, yomg'irdan so'ng maysalar hidi bilan barcha odamlar, o'simliklar, hayvonlar, hammamiz. Odamzod bir narsani tushunib yetmayapti. Tabiatni o'ldirib, o'zini ham halok etyapti. Yerni parokanda qilib, hayvonlarni quvib, o'simliklarni bitirib, odamzod bir o'zi hukmronlik qiladi. Bir o'zi qolib halokatga uchraydi. Bu bizga dalda bo'la olmaydi. Chunki hozir himoya etmasak, barchamiz umrbod yo'q bo'lib ketamiz. Seni gaplaring dono va ta'sirli edi, azizam. Men faqat seni fikrlaringni o'z ma'ruzamda qaytardim. Men ularni senchalik aniq ifoda eta olmasdim. Bizning tariximiz oldida barchasi befoyda. Bizning kechgan umrimiz ajoyib edi. Ertaknamo ajoyib. Juda ajoyib edi. Ninfred. Ninfred.
Winston va Nimfred abadiy uyquga ketishdi. Lekin ular bizni xotiramizda va yuragimizda abadiy yashashadi. Toshbaqalar bizni tashlab ketishdi. Toshbaqalar halok bo'lishdi. Harakat qilish vaqti keldi. Xonim, buyrug'ingizni kutyapmiz. Orakuldan so'rash vaqti kelmadimi? Azizim, buni keragi yo'q. Buni boshdan kechirganmiz. Jangga olg'a. Yomonlikka qarshi kurashamiz. Yomonlarga yo'l yo'q. Daf bo'lsin. Va yana yashasin ozodlik. Orakuldan maslahat so'rashsa bo'lardi. Ananalarga hech qanday hurmat ham qolmabdi. Qanday sharmandalik. Sen ham shuni eshitdingmi? Biz hali shu makakadan maslahat so'rarmidik. Qo'lidan hatto tuzukroq soch kesish ham kelmaydi-ku. Ha, xonim, qudratli armiya. Men uchun sizni boshqarish katta sharaf. Ha, biz qudratlimiz, lekin keraklicha kuchlimizmi? Axir yakka shohlar bizni qo'llab-quvvatlashmadi. Chiqsi yo'q, ularni o'rnini jangchilarimizning matonati bosib ketadi. Suqrot, bardam bo'l, biz yordamga ketyapmiz. Sutli kokteyli yo'qlar nima qilish kerak? Yoki suvi yo'qlar? Boshimni qotirmay qo'ya qol. Meni rahmimni keltirmoqchimisan? Bilasanmi, bekorga vaqt ketkazyapsan. Kalit menda emas, qurolli odamda. Sen to'g'ri tushun meni. Men qafas ortida bo'lsam ham ozodligimcha qolyapman. Sen esa ozodlikda bo'lsang ham xuddi zanjirbanddeksan. Men haqmanmi? A? Bo'ldi. Meni sahnaga chiqadigan vaqtim bo'ldi. Albatta. Ovqat tarqatadigan maymun kulgili. You put your left foot in, you put your left foot out, and you shake it all about. You do the hokey pokey and you turn yourself around. That's what it's all about. Sen albatta yovvoyi hayvonsan. Og'zingdan chiqayotgan hiddan ma'lum. Men sendan jangchi tayyorlayman. Ko'rinishingga qara. Qara, bukurlarga o'xshaysan. To'g'ri tur. Qadini to'g'rila. Oddiy askar odob axloqni ham to'g'irlash kerak. Kirpanjalaring bilan shohona mundirimni qirqlayapsan. Qolganlar oldiga jo'na. Qorrangni ham endi ochar. Yo'qol. Hammasi joyidami, mening galiyalik qahramonim? Albatta. Men hozir qo'rqoqni o'z holiga keltirib qo'ydim. Las Vegas.
gapmi? Meni chiqisham. خلاص juda bahaybat-ku. Arzirli raqib ko'rinadi bu. Madam, men ularga bu holatda ultimatumni taklif qilaman. Ultimatum? Agar bizni tushunishmasa-chi? Ularga tushuntirib qo'yamiz. Aytish mumkinki, delegatlarning uchrashuvi notabiiy sharoitda o'tdi.
Do'stlar, biz boshqa kutolmaymiz. Olg'a! Bir adabini beraylik. Juzel, shijoating bilan faxrlanyapman. Barakalla. Minnatdorman. Hujumga! Baquvvat devor ekan. Oson tan bermaydi. Bu nima shovqin? Bu qo'toslar va yakka shoxlar. Yordamga kelishyapti. Senam shu yerdamisan, kalla pochcha? Haqorat qilma, malla soch. Turqingni qara. Suqrot! Suqrot! Nog'ona chal. Ritmni ushla. Jonim bilan. Marhamat. Bir, ikki, uch. Xudoyim. Ko'rdinglarmi? Bu meni dadam. Billi. Baliqcha meni. Billi, biz vodiyni asrab qoldik. Endi dam olamiz. You
Kurort endi yo'q. Men sindim. Nima, baxtiyormisan? Bilasizmi? Faqat men emas. Шарль, сені матонетін олдыды қалбым ожіз қолды. Эх, азизам, француздар бақалақларыны эзазылашны білішеді. Bir 169-chi ekologik konferensiya Nyu-York shahrining BMT qarorgohida ochildi. Adashmasam, g'ayrioddiy mehmonlar tashrif buyurishgan ko'rinadi. Bu degani endi tabiat oldida rost mana javob berishimizga to'g'ri keladi. Ey xudoyim. Ha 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 ha!